joriy yilning 22-aprel kuni soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 1947 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Natijada 468 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 371 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 5 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 403 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 92 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, bitta mototsikl hamda 15 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.